Men Qo'shnazarova Oysha, 48-yil tug'ilganman. Qishloqda uyma-uy bizlardamiz patronaj bo'lib ishladim. Barnisada 5 yil dejurda ishladim. Qonus yoqib ko'chama-ko'cha mana loy ko'chalardan yuraydi. Oyog'imdan etikdan suv kirib, oyoqlarim yoqlab muzlab qolaydi. Shifokorlarga bordim. Ular arterit, oyog'ingizda shamollash bor, reginiga ham tushdim. Tavblarga qatnadim, bormagan joyim qolmadi. Men hozirgi ana shu rejamda og'riganiga 31 yil bo'ldi. Telefonda ko'rib o'tirdim, so'zlab keldi. Men juda foyda ko'rdim deb ko'rib o'qidim. Bir oy uzluksiz sirtdim, ancha tizzalanishib yotdi. Shishlar qaytdi, og'riqlar ancha oyog'im yengil bo'lib yurib qoldim. Mana shu so'zlab keldi, shu deb aniq ishlab chiqarganlarga juda katta rahmat, minnatdorchiligim aytaman. Tizzasi og'rib, shishib, yurolmay yotganlarga maslahat beraman.